Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun Xudo xolasa Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan navbatdagi yangi partiyadagi novvoslarimiz kelgan, Xudo xolasa, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa eski partiyadagi novvoslarimiz ham kecha hammasi tugadi. Ha, bu Xudo xolasa hammasi bugun yangi partiyaga kelgan novvoslar. Hozir bir qator ko'rsatib, narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Novvoslarimiz yoshiga keladigan bo'lsak, eng yosh kichinasi ham 1 yashardan baland, 1 yashardan o'tgan novvoslarimiz. Eng yosh kichinasi ham. Eng yosh kattalari 2 yashar, 2 yashardan o'tgan novvoslarimizdan. Aksariyati tish buzgan novvoslar. Yemga tashlashga tayyor. Xudo xolasa o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Narx-navolarni imkon qadar harakat qilamiz. Xudo xolasa yengilroq qo'yib berishga imkon qadar, Xudo xolasa yengilroq qilib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa narx-navolar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, eng arzon narx-navosi, hurmatli aka-ukalar, berib yuborilgan oxirgi summasini aytib 13 million 800 ming so'm oxirgi berib yuboriladigan summasi. Ichidan bir dona chiqarib beraman. 13 million 800 ming so'm. 13 million 800 ming so'mdan bir dona chiqarib bera olaman. Kelasizlar, yoqqanini tanlab olaman degan ukalarimizga oxirgi narx-navosini aytamiz. Mana shu soni 14 ta navosimiz bor. Oxirgi narx-navosi 18 ham emas, 17,5 million so'm yoqqanini tanlab olib ketaverasizlar. 17,5 million so'mga oxirgi berib yuboriladigan summasi. Aksariyati 2 kurak, 2 tish buzgan, yemga tashlashga tayyor bo'lgan novoslarimizdan. Kichkina variant emas. Videoda qanday ko'rinyapti bilmaymiz. Yemga tashlashga tayyor bo'lgan novoslarimizdan, hurmatli aka-ukalar. Yaqinlashtirib, yiriklashtirib olganimiz yo'q. Mana ataylab uzoqlashtirib, yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Mana kamida 15-20 metr uzoqlikda turib videoga olyapmiz. Yaqinlashtirib olinadigan bo'lsa, mana bunaqa bo'lib qoladi. Xudo xolasa nomerlarimiz 99 490 33 44. 14 tasini bir joyda olaman degan ukalarimizga oxirgi berib yuborilgan summasini aytamiz, uni ham 15 million 250 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, bir joyga bo'lsa baraka qilamiz. 15 million 250 ming so'mdan bir joyga bo'lsa, Xudo xolasa baraka qiladigan novvoslarimizdan. Hammasi Xudo xolasa yemga tashlashga tayyor dala moli. Olib borasizlar. Boqib Xudo xolasa nasib qilsa yaxshigina baraka topasizlar. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, nomerlarimizni qaytarib o'tamiz. 99 490 33 44. Manzilimiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Yana qaytarib o'taman, yaqinlashtirib olingani yo'q. Mana bunaqangi bo'lib qoladi yaqinlashtirsa, ataylab uzoqlardan olyapmiz. Uzoqda ko'rib, musofirda ko'rib onlayn savdo qilaman degan aka-ukalarimizga Xudo xolasa qulayroq bo'lishi maqsadida. Dastavkalari alohida summa bo'ladi. Telefon qilaverasizlar Xudo xolasa.